Oldim. To'ray oldim, yaxshi haydadim. Ha, to'ray olmagan sal balanga tushgan sizga. Unisi aniq. Qayerdan sizniki? Shu qashqadaryo, Taxta bozor orqasida. Ha. Qo'lim sal rasvo bo'lgan. Maylimi qo'lingizni ushlasa? Endi mashinalarni ko'rib ko'ryapman. Ha. Narx 13 million bersam berasizmi? Gen chiqadimi? Keyin chiqadi, general oldim. 13 million bo'lsa bering, 13,5 million sotaman. Siz ko'nglingiz 15 bilaman, olmaydi. Man ishoning, man yolg'on gap yo'q. 14 millionga qancha yotdi Asror aka stanka? 40 kundan o'tdi, o'zini 15 ga oluvdim. 14 millionga 5 million 9 million narsa ketdi. Instagramdan ko'rayotgan bo'lsa, egasi ham biladi, olgan ham, sotgan ham. 13 million bo'lsa bering, 13,5 million qo'yib sotaman. 500 ming so'm qo'yib. Gen chiqsa bo'ldi, do'stim. General qilaman. Bering, 13 million so'm naqd pul olaman. Ha, olmaydi. O'zi 15 ga olib qo'ygandim, 40 kun yotib qoldi. 99 xuddi shunday bardovi tomiyacha краска, buni ham tomiyacha kirsa, tomi ham yorilyapti. Yomon so'ramadim. Yerga urish uchun emas, shu mashinani kimdir olsa shuni bilsin. Mashina полный краска bo'ldi. Shu bilish uchun. Man buni ham hozir полный краска oluvchiga просто man suyagini ko'rib berdim. Nexia 2. 25 million. 1.6 lyuks konditsioner. 2010. Ha, полный краска ni aytib ko'rib beraman. Shunga qo'lim sal rasvo. Ko'rib bering aka degan, tushuntirib tushuntirib beraman. Tushuntirishim bepul. Bering, 13 millionga olib qolaman mayli. Sal deysiz-da. Ismingiz nima edi? Nursayid qilaman, mayli edi, mandan ham hamma olaversa qani edi. Man pulni berib yuboraman sizga, buni qachon sotaman xudo biladi. Lekin 500 ming so'm, 500 ming so'm qo'yib sotaman. Mana shu yoqqa olib qolingan mashinalar to'lib ketdi, borki. Bu qator ham 10 tadan oshiq Matiz yotdi. Nexia 2lar. Qolib ketyapti, hammasini pulini berib yuboraman. 500 ming so'm, 1 million so'm qo'yib sotaman, bo'ldi. Bo'lsa bering 13 millionga, 13 million 500 beraman. Sotaman man. 15 qilib. 15 olmaydi. Bilaman, 15 lik 15 15 million deysiz, yaxshi bilaman, 15 ga olmaydi, olsa qani edi. Bitta ko'ring mayli. O'sha olgan narxim qilaman, sotgan narxim qilib olaman. Faqat rozi bo'lib bering, men ham tezroq sotishim kerak. 14 million bering bo'ldi. Yo, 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 yo. 15 ga ololmayman. Ozgina qo'shib qo'yaman. Unga biror narsa olmasam. Buni qarzi bormi hozir? O'zingiz qarzi bor. 14 millionga bering, 14,5 ga sotaman. Qiynalib qolgansizmi? Shu ozgina qarzimni shu turaman. Bo'lmaydi. Rozi bo'lib bering faqat. 15 mi? 15 million. Amjonni aytaman, mayli, xo'p. Ya. Mayli, bir duo qilib qo'yasiz. Qarab turing, Amjonni aytaman, shu Instagramda kim ko'rsa butun O'zbekiston ko'radi. Aldash yo'q bizga, do'stim. Xo'p, 99-yil Nexia 1 soni Scrambler. Полный краска mashina. Asli bo'lgan. Kim olsa 15 million so'm. Yurgani qancha bilasizmi? Yurgani bedarak, qisqasi. Noma'lum. Izi yo'q, lekin kim olsa 15 million 500 ming so'mga beraman. 15 million so'mga oldim shu boladan. Ismingiz nima edi aka? Nursaidxon generalni chiqadi. Kim olsa ham yaxshilikka buyursin.